Yo'lovchi kechirasizlar. Ana mashinaga avtobusga chiqibsizlar. Ko'rasizlar, maktab o'quvchisi boshqa haydayapti, to'g'rimi? Siz ayta olmaysizmi, pravang bormi, boshqang bormi deb so'ray olmaysizlarmi? Shuncha odamni hayoti, shuncha odamni hayoti bir kishini qo'lida. Alexandra, sana bu firmaga rahmat deylar. Maktab o'quvchi, ana maktab o'qiydi bu bola. Yosh bola bor bu yerga, beraymin ayollar bor, boshqasi bor, sizlar bilan gapira olmaysizlarmi? Maktab o'quvchisi mana ishlatadi. Yo'q. Bu Alexan Trans mı? Amirxan Trans mı bu? 870 ve Amir Trans Servis masuliyeti cheklangan jamiyat. Buxoro shahar. 100 liniyasi. O ana. Dispetcher boshimani. Ana fuqarolarimiz chiqib ketyapti. Yo, bu liniyaga dispetcher yo'q. Bespredel bu liniya. Bular hamma yo'qni sotib olgan, pulini to'lab olgan bular. Ana o'g'li maktab o'quvchisi fuqarolarni tashib yuribdi. Qanaqa martib. Ana yosh bolalik bolalar ham bor. Ana biz Buxoro shahar. Kechqurun internetdan ko'rasizlarmi? Da qilib haydab kelyapti. Nima qilib kelyapti desa bacha? To'g'ri haydamaydi-da? To'g'ri haydamaydi. Ha, nima uchun shu mingga vaqt so'ravaldingizlar? Nima uchun firma tekshirib chiqurib yubormaydi? Yo'q, shu ana to'g'ri haydayapti, shu menga ana siz yosh bola bilansiz. Ayta olmaysizmi shu vaqtga kech to'san maktab o'quvchisisan? Ну, у него мама вот все вот как, короче, хозяин автобус, короче. Ну мама что, головой не дружит? Ну не дружит, наверное. С той полосы на эту полосу много. Бежит. Ага. Спасибо вам. Ну извиняйте. Ну, гаях одумлар була. Телефон кулу, телефону беряпты. Гаях одумлар гекана. Ne böyledi bilmedik. Maktab okuyucusu. Kategoriz bu mu? Şu bayağı normal ne yapsak burada mı? Videoyu kesiyor bakacak. Otları kere boyadı şoför hayda uçuna. Familiya ism ochisi tug'ilgan yil. 18 dekabr 2003 yil tug'ilgan. Xo'sh. Qanday sayt to'g'rimi? 6 avtomashina bo'ladi. Ayni to'g'ri aka. To'g'rimi? Ha. 7 to'g'ri 7. Bo'ldi. 6 avtomashina bo'lib keling. Bo'ldi. Nima o'qiy olmadim? Nima deyapsiz? Hujjatim oldimda yo'q. Hujjat bor ekan buni. Maktab o'quvchisida hujjat bo'ladimi? Endi aka uyog'ini ma'muriy bo'lib hal qiladi. Bormi yo'qmi? Xo'sh, xo'sh, mayli. Xo'sh aka. Siz nima qilsangiz mana siz yo'q qilishga. Mana haqqi bor, men fuqaroman. Nima qilasan? Fuqaroning nima qilishga haqqi bor? Bor fuqaroning qilishga, syomka qilishga haqqi bor. Mana bu men syomka qilmasam mana katta-katta kamerada syomka qilib turibdi. Nima haqorat qilasanmi? Nima qilasan? Nanang haqorat qildilar. Sen, nanang. Yo'q, hayda meni zapis bor, tamom. Xo'sh, boshliq nima chora ko'rasizlar bunga? Aha. Hay. Xodim chaqiramiz. D kategoriyali bo'lib haydovchi. Ha. Manda professional A, B, C, D, E. Lekin xodimni aytib qo'yish kerak, to'g'rimi? Xodim olib borib qo'yish kerak-da buni. Kategoriyali xodim. Aha. D kategoriyasi bor, xodim aytib qo'yadi. Ben
maktab o'quvchisi yo'lovchi transportida xizmat ko'rsatyapti. Buxoro shahar 100 liniya. 870 va Qodirova Nigora deydigan ayol Amir Trans Service aslida cheklangan jamiyatning nima deydi? Boshlig'i. Buxoro shahar. 100 liniya. Hozir aytib qo'yali. Tushuntirib ketish kerak, to'g'mi? Maktab o'quvchisi.